Assalomu alaykum, Hamroh Media kanal obunachilari. Bugun e'tiboringizga yana bir yangi video taqdim etmoqdamiz. Siz qadrli kuzatuvchilarimizning istaklariga binoan bugun mashhur hind aktrisasi Mahima Chaudhari haqida rolik tayyorladik. Agar video sizga ma'qul kelsa, like bosishni, o'z fikringizni yozib qoldirishni va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. To'qsoninchi yillarda Ravina Tandon, Karishma Kapur, Madhuri Dixit kabi aktrisalar hind kinosanoat osmonida porlagan. Bir vaqtda Mahima Chaudhari birgina filmi bilan ularning qatoridan joy olishga muvaffaq bo'ldi. O'z davrining mashhur aktyorlari Shohrux Xon, Sanjay Dutt, Amir Xon, Anil Kapur va Ajay Devgan kabi undan ancha professional bo'lgan yulduzlar bilan birga suratga tushdi. Mahima bir onda porlagan yulduz, bir kunda mashhurlikka erishgan aktrisa edi. Ammo keyinchalik uning ketma-ket bir necha filmi omadsizlikka uchradi. Ham shaxsiy, hamda professional hayoti izdan chiqa boshladi. Ekranlarning jozibador qizi, mas'um yuzli va quvnoq go'zali Mahima Chaudharining hayot yo'li filmlardagi kabi mukammal bo'lmadi. Hayot unga achchiq tajribalar yashatdi va u nima bo'lishiga qaramay o'zini qo'lga oldi. Mahima Chaudhari shu bois ham Bollywoodda kuchli ayol degan nomga sazovor bo'ldi. Keling, bu kuchli ayolning hayot yo'liga birgalikda ko'z tashlaymiz. Asl ismi Ritu Chaudhari bo'lgan va tomoshabinlarga Mahima Chaudhari ismi bilan tanilgan aktrisa 1973-yilning 13-sentyabr kuni Hindistonning Bengal hududida tavallud topdi. 1990-yilda go'zallik tanlovi g'olibi bo'ldi va musiqiy telekanallarning birida ishlay boshladi. U Bollywoodga kirishidan oldin modellik bilan shug'ullanar va reklamalarda suratga tushardi. Mahima ilk bor 1997-yilda Sarobga aylangan umidlar filmida Shohrux Xon bilan birga rol ijro etdi va bu rol uchun eng yaxshi aktrisa nominatsiyasiga sazovor bo'ldi. Birgina roli bilan muxlislar orttirgan va tanqidchilar tarafidan ham sevib qarshi olingan Mahimaga boshqa rejissyorlardan ham ko'plab takliflar yog'ila boshladi. Birin-ketin turli filmlarda turfa xil obrazlarda ko'rina boshlagan Mahima Chaudhari muxlislar ko'nglini tobora zabt etib bordi. Uning yulduzi porlagan va ijodi tobora cho'qqilarni zabt etayotgan bir paytda u mudhish falokatga yo'liqdi. 1999-yilda Ajay Devgan prodyuserlik qilgan va bosh rolini Kajol hamda Ajay Devgan o'ynayotgan Yurakka yo'l filmining oxirgi sahnalari uchun suratga olish maydonchasiga yo'l olgan aktrisa avtohalokatga uchradi. Bugungi kundagi intervyularida o'sha kuni xotirlagan Mahima shunday degan edi. Bangalordagi suratga olish ishlarining oxirgi kuni edi va ishimiz ertalab sahar boshlanardi. Shu bois erta tongdan mashinamga o'tirdim va yo'lga chiqdim. Ammo bir yuk mashinasi kelib mashinamga urildi va mashinaning old tarafidagi oyna parchalanib, xuddi yuzimga o'q kabi sachradi. Chindan ham halokatdan so'ng Mahimaning yuzidan roppa-rosa 67 parcha oyna sinig'i chiqardilar. Bu vaqtda depressiyaga tushib qolgan aktrisani Ajay Devgan har doim qo'llab-quvvatladi. Hatto Mahima filmda 2-darajali rol ijro etayotgan bo'lishiga qaramay, u tamoman hozir bo'lguniga qadar filmning suratga olish ishlarini to'xtatdi va aktrisaning o'zini tezroq qo'lga olishi uchun yordamchi bo'ldi. Mahima oyoqqa turib, o'zini kameralar qarshisida ko'rishga tayyor his etmasa-da, Ajrayning dastagi bilan suratga olish maydonchasiga keldi. Bu vaqtda aktrisaning chap yuzi yara izlari bilan to'la edi. Shu bois ham Mahima o'zini yomon his qilmasin deya zarur insonlardan boshqa kimsalarni suratga olish maydonchasiga olmadilar. Va hatto Ajay Devganning topshirig'i bilan Mahimaning faqat o'ng yuzi va uzoqdan suratga olindi.
Ammo uning bu qadar qilgan yaxshiliklariga qaramay, aktrisaning dilini og'rituvchilar paydo bo'ldi. Bir jurnalning muqovasiga uning halokatdan keyin yuzining yaralar bilan to'la bo'lgan suratini bosib chiqardilar va Mahima avtohalokatga yo'liqdi deb yozdilar. O'zining bu rasmini ko'rgan aktrisa dahshatga tushdi va beixtiyor "Men yaralı yuz bo'ldimmi?" deb yig'lay boshladi. Ammo uning yonida har doim do'stlari va yaxshi insonlar bor edi. Shu bois ham uning depressiyani endi kinoga qayta olmayman degan ishonchsizligini yengishga yordam berdilar. O'ziga ishonch ortgan Mahima kerakli barcha muolajalarni oldi va yuzining yana go'zal ko'rinishini tiklashga muvaffaq bo'ldi. Tabiiyki, halokat izlari qolgan edi, ammo ular aktrisaning go'zalligini yo'q eta olmadi. Tez orada kinoga qaytgan Mahima karyerasini qolgan yeridan davom ettira boshladi. Ko'plab filmlarda suratga tushib, tobora professionallik sari odimlar otdi. Bu orada Mahima Chaudharining nafaqat ijodiy faoliyati gullab yashnadi. Shu bilan birga shaxsiy hayotida ham o'zgarishlar sodir bo'lgan edi. Go'zal yuzi, axloqi va jozibasi bilan ko'plab erkaklarni o'ziga rom etgan aktrisa Leander Paes ismli professional tennischiga ko'ngil qo'ydi. Bu xabar bir zumda matbuotda e'lon qilindi va 2000-yillarning boshida tarqalgan eng shov-shuvli xabarlardan biri bo'ldi. Bu vaqtda Mahimaning ham kino sanoatidagi muvaffaqiyatlari kundan-kunga ortib, tobora karyerasining cho'qqisiga qarab yo'l olayotgan, sevgilisi Leander esa bu vaqtda Hindiston tennisining eng porloq yulduzlaridan biri edi. Ularning muhabbatlarini eshitgan har kim bu ikki yulduzning har taraflama bir-birlariga juda ham mos ekanliklarini tilga keltirar va tez orada oila qurishlarini tilar edilar. Leander Mahimaning har bir film namoyishida, Mahima esa uning tennis musobaqalarida doim birga edilar. Ammo Mahima va Leanderning ishqiy munosabatlari faqatgina 3 yil davom etdi. Sababi Leanderning u vaqtda aktyor Sanjay Dat bilan oilali bo'lgan model Rahaya Pilali bilan yashirin ravishda uchrashib yurishi oshkor bo'ldi. Tabiiyki, bu gap-so'zlar o'z isbotini topganidan keyin Mahima Leanderning ko'z yoshlariga ham qaramay uni tark etdi. Ammo Sanjay Dat va Rahayaning rasman ajrashish yo'ldagi kurashlari to 2008-yilgacha davom etdi. Leanderning xiyonatidan keyin muhabbatdan uzoq turishga ahd qilgan Mahima o'zini ishiga bag'ishladi va tinimsiz mehnat qila boshladi. Ammo 2006-yilda ukasining tanishi bo'lgan me'mor Bobby Mukerji bilan tanishdi. Bobby bu vaqtda ilk ayoli bilan ajrashayotgan bo'lib, mahkamasi hali ham davom etayotgandi. Ammo barcha qonuniy ishlar nihoyasiga yetgach, Mahima va Bobby 2006-yilning 19-mart kuni Las-Vegasda turmush qurdilar. Ammo ularning to'yi faqatgina oila va qarindoshlar davrasida edi. Shu bois ham bu to'ydan deyarli hech kimning xabari yo'q edi. Ammo 2007-yilga kelib Mahimani homilador ahvolda ko'rgan insonlar shoshib qoldilar va darhol uning nikohsiz farzand kutayotgani haqidagi mishmishlar bolalay boshladi. Shu bois ham Mahima bu gap-so'zlarning tobora avj olishining oldini olish maqsadida intervyularining birida bundan bir yil avval Bobby bilan turmush qurganliklarini ma'lum qildi. 2007-yilda esa qizi Ariana dunyoga keldi. Shu bois ham ijodiy tanaffus qilgan Mahima o'zini farzand tarbiyasiga bag'ishladi. Ammo u vaqtlarda turmushga chiqqan aktrisaga hech kim rol bermas, oila qurgan kuni aktrisalarning ham karyerasi nihoyasiga yetardi. Tabiiyki, Mahima ham bu kabi yozilmagan qonunning qurboni bo'ldi. Unga hech qanday film takliflari kelmadi va tomoshabinlar tomonidan unutila boshladi. Shunga qaramay, u hayotidan mamnun va baxtli edi, chunki oilasi va jonidan ortiq sevuvchi farzandi bor edi. Ammo Mahima Chaudharining bu baxtli hayoti ham uzun surmadi. 2013-yilda 7 yillik turmushlarga nuqta qo'ygan Mahima va Bobby bir umrga yo'llarini ayirdilar. Bunga sabab esa Bobbining oradan o'tgan yillarga qaramay sobiq ayoli bilan bitmagan nizo va janjallar edi. Bu janjallar nafaqat Bobby va u ayolning orasida qolar, balkim oila ichiga ham o'z ta'sirini o'tkazar va bundan Mahima hamda jajji qizalog'i ham benasib qolmasdi.
Ustiga ustak, bu janjallar sodir bo'lgan vaqtlarda homilador bo'lgan Mahimaning 2 kez tug'ilmagan farzandlari nobud bo'ldi. Oxir-oqibat turmushidagi bu huzursizlik va bolasining ham tinchining buzilishidan bezgan Mahima eri bilan ajrashishga qaror qildi. Mahkama ularni rasman ajrashgan deb e'lon qilguniga qadar ham uylarini ayirib, bir-biridan ayri yashay boshlagan edilar. Biroq Bobbi qizlari Ariannani o'zi bilan birga olib qoldi va uni Mahimaga ko'rsatmadi ham. Dunyosi boshqa yiqilgan aktrisa darhol qonuniy yo'llardan farzandini olish uchun Bobbiga qarshi jang e'lon qildi. Uzun va charchatuvchi kurashlardan keyin nihoyat Mahima g'olib keldi va qizi Ariannani o'z qaramog'iga oldi. Hatto uning familiyasini Mukerjidan Chaudhariga o'zgartirdi. Bugun 15 yoshli Ariana va Mahima birga yashamoqdalar. Bobbidan qanchalar xafa bo'lishiga qaramay, Mahima qizining otasi bilan uchrashishiga qarshilik qilmaydi. Mahima Chaudhari eng so'ng 2016-yilda suratga olingan Achchiq shokolad filmida bosh qahramonlardan biri ona rolini ijro etdi. Ammo undan keyin aktrisaga boshqa takliflar kelmadi. O'zini televideniyadagi bir necha loyihada sinab ko'rgan bo'lsa-da, ular ham uzoqqa bormadi. Bugungi kunda Mahima Chaudhari ijodiy uchrashuvlarda qatnashib, yordam kampaniyalarida ishtirok etib kelmoqda. Shu bilan birga siyosatga kirishni rejalashtirmoqda. Azizlar, yana bir videoning oxiriga yetib keldik. Agar rolik sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosishni, o'z fikringizni yozib qoldirishni va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.